Davlatimiz rahbari respublikada kartoshka yetishtirishini kengaytirish va urug'chiligini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Maqsad mamlakatimizda iste'mol va urug'lik kartoshka yetishtirishini oshirish, kartoshkachilik sohasida klaster va kooperatsiya mexanizmlarini kengaytirish hamda zamonaviy texnologiyalarni joriy etishni davlat tomonidan yanada qo'llab-quvvatlash, shuningdek, kartoshkaga bo'lgan ichki bozor talabini to'liq qondirishdan iborat. Tahlillerge kora mamlakatımızda her yılı ortaça 2 milyon 700 bin tonna kartoshka yetiştirilip, şundan 1,5 milyon tonna istemal uçun, 500 bin tonna uruglik uçun işletilmaqta. Her yılı ahali istemal uçun 300 bin tonna kartoshka yetişmeydi. 2019 yılda çetten 20,5 milyon dolarlık 291 bin tonna, 2020 yıl yanvar-mart aylarda ise 9,5 milyon dolarlık 130 bin tonna kartoshka import qilingan. Ko'rinib turibdiki, muhim oziq-ovqat turlaridan biri sanalgan kartoshkani yetishtirishdan iste'molgacha bo'lgan jarayonlarda bir qancha muammolar bor. O'zbekiston Respublikasi prezidentining respublikada kartoshka yetishtirishni kengaytirish va urug'chiligini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ana shu muammolarni bartaraf etish, iste'mol va urug'lik kartoshka yetishtirishni ko'paytirish, sohada klaster va kooperatsiya mexanizmlarini kengaytirish, zamonaviy texnologiyalarni joriy etish orqali kartoshkaga bo'lgan ichki bozor talabini to'liq qondirishga qaratilgan. Ushbu qarorda belgilangan vazifalarni amalga oshirish, o'sha mahalliy seleksiyani rivojlantirish, mahalliy kartoshka plantatsiyalarini barpo etish, mahalliy seleksiya manbalari asosida urug'chiligini tashkil etish, ishlab chiqarish hajmini oshirish hisobiga bosqichma-bosqich chet davlatlardan kelayotgan kartoshka urug'liklarini importini qisqartirish, kerak bo'lsa to'xtatish, kartoshka urug'liklarini eksport qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Qancha urug'lik sifatli bo'lsa, qancha urug' talab darajasida hamda mahalliy sharoitga mos keladigan bo'lsa, shuncha olinadigan mahsulot ham birinchidan sog'lom bo'ladi, kasallik zararkunandalaridan xolis bo'ladi hamda yuqori sifatli mahsulot, ya'ni ham iste'molga, ham qayta ishlashga doir yuqori sifatli mahsulot yetishtiriladi. Qarorga muvofiq iste'mol va urug'lik kartoshka jumladan uning super elita, elita navlarini yetishtirishga ixtisoslashtiriladigan tumanlar hamda hududlar ro'yxati tasdiqlandi. Biz chetdan super elita, elita urug'lik olib kelib, faqat urug'ni yangilab olish uchun biz olib kelib ekilardik. Mana endi 40 ta kartoshka urug'ligi yetishtiruvchi tumanlar tanlab olindi. Shundan 23 tasida urug'lik yetishtirishga tanlab olindi. Aynan 9 ta tumanda super elita va elita urug'lik kartoshka yetishtirishga talab olindi. Ushbu 9 ta tumanda super elita, elita urug'lik yetishtirilib, qolgan tumanlarga yetkazib berilish imkoniyati yaratildi. Mazkur tumanlarda kartoshkachilik klasterlari va kooperatsiyalari tashkil etiladi. Zamonaviy texnologiyalar asosida kartoshka yetishtirishda albatta klasterlar va kooperatsiyalar o'rni beqiyos hisoblanadi, sababi ular urug'chiligidan boshlab yetishtirish, uni saqlash va qayta ishlash bilan to'liq shug'ullanib, eng ilg'or texnologiyalarni qo'llab, natijada yuqori hosil olib, respublika aholisini va ichki bozorni kartoshka mahsuloti bilan to'liq ta'minlash hamda bu mahsulotni eksportga chiqarish imkoniyatini yaratadi. Kartoshkachilik klasterlari zimmasiga tejamkor texnologiyalar asosida iste'mol va urug'lik kartoshka yetishtirish hamda sohada qo'shilgan qiymat zanjirini yaratish, ekin maydonining kamida 50%da super elita va elita urug'lik kartoshka yetishtirish, sohaga ilg'or texnologiyalar, innovatsion yechimlar va ilm-fan yutuqlarini joriy etish kabi vazifalar yuklatildi. Bizani sharoitga mos, yaxshi hosil beradigan, kasallik zararkunandalariga chidamli navlarni yaratishga alohida e'tibor berilgan va bu bo'yicha ilmiy tadqiqotlarni olib borish, xalqaro va respublika grantlarini olib borish uchun juda ham yaxshi sharoit yaratilgan. Shuningdek, 2020-2021 yillarining qish-bahor mavsumida aholi va ijtimoiy soha muassasalari uchun iste'mol kartoshkasini zaxiraga jamg'arish hajmlari ham tasdiqlandi. Sohadagi asosiy muammolar urug'chilikka bor taqalayotgani hisobga olinib, endilikda kartoshka yetishtiruvchilar urug'lik kartoshka xarid qilish uchun oladigan kredit foiz xarajatlarining bir qismi davlat tomonidan qoplab beriladi. Ya'ni 2020 yil 1 iyuldan boshlab urug'lik kartoshka xarid qilish xarajatlarini moliyalashtirish uchun kartoshka yetishtiruvchilarga 12 oy muddatgacha tijorat kreditlari ajratiladi. Bunda milliy valyutadagi kreditlar bo'yicha foiz stavkasining Markaziy bankning asosiy stavkasidan oshadigan, lekin 10% punktidan ko'p bo'lmagan qismi. Xorijiy valyutadagi kreditlar bo'yicha foiz stavkasining 30%, lekin 3% punktidan ko'p bo'lmagan qismi
tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash davlat jamg'armasi hisobidan qoplab beriladi. 2023 yil 1-iyulgacha bo'lgan muddatga chetdan olib kirilayotgan urug'lik kartoshka bojxona bojidan ozod etiladi. Qaror bilan sabzavot, poliz ekinlari va kartoshkachilik ilmiy tadqiqot institutida ilmiy izlanishlar va innovatsion ishlanmalarni moliyaviy qo'llab-quvvatlash Kartoshka navlari seleksiyasi va urug'chiligini rivojlantirish jamg'armasi tashkil etilmoqda. Jamg'armaning asosiy vazifasi etib, aynan kartoshkaning yangi navlarini yaratish, ularni plantatsiyalarni barpo etish yoki bo'lmasam o'sha agrotexnologiyalarni yanada takomillashtirish va yangi kartoshka navlar mualliflarini originatorlarni rag'batlantirish jamg'arma mablag'lari hisobidan amalga oshirish belgilab qo'yilgan. Qaror talablaridan kelib chiqqan holda Fanlar akademiyasi, viloyatlar hokimliklari, kartoshka yetishtiruvchilar uyushmasi bilan birgalikda 2020 yil 1-noyabrgacha Toshkent, Samarqand, Namangan va Qashqadaryoda in vitro laboratoriyalari tashkil etiladi. In vitro laboratoriyasi qaysiki davlatda kartoshkachilik rivojlangan bo'lsa, o'sha yerda qo'llanib joriy qilinadi va yuqori natijalarga erishiladi. Bu demak, virusdan xoli kartoshka urug'chiligi demak. Kartoshkani original shu navlari asosida, uni meristema to'qimasidan laboratoriya sharoitida yangi urug'lik material olinadi va u keyingi bosqich ko'paytirish bosqichlariga o'tkaziladi. Maxsus izolyatsiyalangan issiqxonalarda ko'paytiriladi va keyinchalik tog'li hududlarda keyingi avlodlarni olish maqsadida ekib yetishtiriladi. Sharhimiz nihoyasida bir ma'lumotni aytib o'tmoqchimiz. Niderlandiya kartoshka yetishtirishda ilm-fan va innovatsion texnologiyalarni qo'llash hisobiga dunyo bozoriga 60%dan ortiq urug'lik kartoshka yetkazib beradi. Demak, moddiy manfaat yuqori bo'lgan joyda yangi texnologiyalarga qiziqish, ilg'or yutuqlarni joriy etishga ishtiyoq yuqori bo'ladi. Shu ma'noda aytganda, mazkur qaror tadbirkorga ham, ishlab chiqaruvchiga ham bozor iqtisodiyotiga tayangan sog'lom raqobat muhitini yaratishga xizmat qiladi. Bu esa yuqori hosil, yaxshi daromad, aholi uchun arzon va sifatli mahsulot demakdir.